Assalomu alaykum, assalomu alaykum, qadrli obunachilar, hurmatli YouTube kuzatuvchilari, akalar. Xo'p, mana shundaqa yetuk, yirik, shu noyob bo'g'oz sovlig'i ishqibozlar. Akalar, xudo xohlasa, bugungi videomiz yana o'sha Namangan tumani, Tepaqo'rg'on qishlog'i, akalar, arzonchilar, оптом chilar qishlog'idan zo'rlari, xudo xohlasa, ikkita, to'rtta qilib chiqaradigan arzonchi o'sha Akmaljon ukamiz. Akmaljon, yaxshimisiz? Siz yaxshimi? Ha. Keldingizmi? Qo'ylar, xudo xohlasa, zo'rdan olib kelyapsiz. Zo'rlardan keldi bugungi. Videoni oxirigacha ko'rib, kanalga obuna bo'lib turishaveradi. Laykni bosib, Laykni bosib, поддержка qilib tursa, narxni sindiraverasiz. Yozib qo'yishni, narx sinaveradi bugun. Akalar, xudo xohlasa, shunaqa noyoblarda. Akmaljon, Shu noyoblardan keldi. Ha, jonivorlar. Bo'g'oz akalasi ham. Yetuk bo'g'oz so'liqlar. Bilsing, qo'ylarni qaranglar, akalar, zo'rlaridan ekan. Xudo xohlasa, mana jonivor. Mana qarang. Mashalloh. Qo'ylarimiz ozgina charslik qilyapti, sho'xlik qilyapti. Ikkitadan yomon ekan qo'ylar. Tiydirmay ketar ekan. Jonivorlar, mana qo'ylarni qaranglar. Bir-birda yosh qanaqa, Akmaljon? Yosh ikkovi ham 4 tishdan, Islomjon aka. Ikkalasi ham 4 Ikkovi tish. ham 4 tishdan. Xudo xohlasa, Ikkinchi qoringa bo'g'oz. Bittadan tuqqan. Bittadan tuqqan, endi Qo'ylarni yosh qaranglar, narsalar. akalar. Dumba разрез lari o'ta kelvorgan ekan jonivorlarni. Videoda qanaqa ko'rinyapti, lekin puliga arziydigan yaxshi o'jak. Akmaljon, chiroyli qilib chiqarib berasiz-a? Narxni, xudo xohlasa, Islomjon aka, qo'ldan Ey, kelgan. Videoni boshida aytmadik, egizak emasmi? U bir-biriga o'xshaydi-ya. Yo'q, ikkizak emas. Egizak emas. Ha, jonivorlar. Lekin egizak o'zi ekan, akalar. Mana ikkalasi ham bir tomchi suvdek o'xshar ekan deydi-yu, o'shanaqa ekan. Yuzini tiniqligini qaranglar jonivorlarni. Mashalloh. Oh, qo'ydik. Haqiqiy bo'ladigan narsalar, jonivorlar. Jonivorlar, qo'ylar turishini qaranglar, akalar. Qo'ying bormi desa, bor deb, akalar, ko'rsataveradigan narsa. Mashalloh. Bu qo'ylar turishini qaranglar, akalar. Yaltillagan variantidan, Islomjon aka. Zo'ridan, a? Zo'ridan. Gap yo'qmi, akalar? Qo'yga bitta laykni tirsa etib bosib qo'ying. Bo'yin nechiga beramiz? Bo'y 85 ga olishaveradi, плюс i bonus ketaveradi. 85 ga olsin, ha? 85 плюс ketaveradi, xotirjam. Qo'ylar uzunligiga ham bitta baho beringlar, akalar. Xudo xohlasa, bir-biridan chiroyli. Xudo Har xohlasa, tomonlama yeganda o'ylar, jonivorlar. Har tomonlama kelgan. Xo'p, Akmaljon, yoshini 4 tish dedingiz. Yosh 4. Ikkalasi ham bo'g'ozi ekan, o'zi yillari ko'rinyapti jonivorlar. Yomon ekan mana o'zi. 50-50 suyakli, illigi baquvvat ekan. Ikkala ikkosini ham qo'ylar qaranglar. Jonivorlar. Xo'p, Akmaljon, bularni narxini nima deymiz, uka? Narxini Yengil qilib, o'tgan safar ham, ikki safardan beri video chiqaryapmiz. Kecha kuni ham video qo'yamiz deganimiz sotilib ketib Sotilib qoldi. ketib Undan qolyapti. oldingisi yarim soatda tugadi deb o'zingiz aytdingiz, a? Shunaqa tugab qolyapti, sotilib ketib qolyapti. Xudo xohlasa, bugun ham sotilib ketsa qo'yamiz mana shu qo'ylarni. Narxi yengilligi uchun sotilib ketyapti. Narxini arzon qilib. Islomjon aka, Ey, bu yaxshi qo'yib kelib oldim deb YouTube kanallar ko'ryapsiz. 9 million, 10 million unaqa narx yo'q, uka. Bizda unaqa Akmaljon. narx yo'q. Chiroyli qilib. 8 milliondan ketaveradi. Ye, 8 million so'mdan. 8 milliondan. Akalar, 8 million so'mdan. Nima deyapti narxlar? Kami qancha buni? Kam telefon qilsa o'tib beraman-da. Telefon qilsa, Telefon qilsa ish bitadi. Dalil shayda o'tib beravering. Chiroyli qil, Akmaljon, mayda-chuyda Telefon qilmasdan. qilib chiqarib oling deyishidan qilib o'taymi? Akmaljon, ha. Bo'ldi, Oxirgi bo'ldi, taqalgan beraylik. narx, magazin narxi deydi-yu. Bo'ldi. 100 ming o'tib beraman. 100 ming. 7 million 900 mingdan. 7 million 800 ming so'mdan. O kuni ham bundan kichkinarog'ini chiqaradigan Akmaljon yaxshi ketdi. Bu ulardan ancha katta ekan. Foyda qilaveradimi sizga? Ozroq foyda qilsin, barakali bo'lsin. 7 million 800 ming so'mdan. Ketaveradi, a? Ketaveradi, bizda o'ylanish yo'q. Obunachilarga? Laykni bosib, kanalga obuna bo'lib tursin, kommentariylar portlatib. Ikkinchi partiyaga qanaqalari bor? Вообще любитель laridan bor. Zo'rlar chiqadi bugungi Zo'rlar, videomizga. dahshatlari. Akalar, aloqaga chiqaveraman. 7 million 800 ming so'mdan. Oxirgi narxiga o'tib berasizmi? Taqalgan, Islomjon aka, telefon qilib qo'ying, chiqarib yuborib birinchi partiyani deyishsin, ketaveradi. Gap yo'q, akalar, mana. Zo'rini ishqiboz aloqaga chiqsin, akalar. Qo'y qilib yurakdan boqaman, uzoq vaqt boqib yuraman degan akalarimiz aloqaga chiqishi olsin. Xudo xohlasa, chiroyli qilib yetkazib olib borib beramiz, ishlarini bitiramiz. Akmaljon, o bu birinchi partiya, ikkinchi partiya, necha partiya qo'y bor? Bugungi 3-4 partiya o'ylarimiz bor. 3-4 partiya bor. Ko'rib turisharsin-da. Gap yo'q. Aloqaga chiqarasizlar, akalar, biz ikkinchi partiyaga o'tamiz. Mashalloh, jigar, sizga bundan zo'rini topolmadim deydi-yu, akalar, mana. Akmaljon, hammasi bir-biridan go'zal ulardi. Hammasi bir-biridan go'zal. Noyob. Toza элитной, элитной deydi-yu. O qo'ylarni qaranglar, akalar. Akalarimizga bu safar ham. Jonivorlar. Gap yo'q, Akmaljon, xudo xohlasa, zo'rlardan kelib. Akalar, bu ikkinchi partiyamiz. Qo'ylar turishini qaranglar, o'ta серьезный qo'ylar ekan. Janavarlar. Orqa разрез larini ham ko'rsatib o'taman. Kelgan Islom aka. Tushlarini qaranglar, akalar. Yiltir juna ikkosi ham. Ikkovi ham buni tulash boshladi. Tula, pashт tula bo'pti. Orqa dumbalari, akalar. Tulaydigan variant jurni olishmaydi ikkovini ham. Gap yo'q. Buni ham video boshida yoshini aytib o'ting. Yoshi 6 ta, 6 tishdan Islom aka ikkovi. Uchinchi qoringa. Uchinchi qoringa. Ikkitadan tuqqan. Ikkitadan tuqqan qo'ylar, hali yosh. Gap yo'q. Akalar, mana qo'ylar qaranglar. Ikkita yurdim ikkovi ham. Haqiqiy zo'rini ishqibozman aloqaga chiqaversin. Oyoq qo'llari uzun uzun variantda. Gap yo'q. Suyakcha suyakcha variantda. Haqiqiy zo'ridan deydi-yu. Xo'p, bo'yi necha, Akmaljon? Bo'yi 85 plyusga, 85 ga olishaveradi, plyusi bonus. Gap yo'q. Uni qo'ydi qaranglar, akalar. Nari osmonaga ham chiqib ketyapti. Janavarlar mana. Turishini qarang qo'ylardi. Haqiqiy zo'ridan ishqiboz, a? Ishqiboziga bu. Duo qilib boqib yuradigan variantidan, akalar. Qo'y qilib olgani zot yo'nalishiga. Dumbasini qaranglar, akalar. Agar bosh qo'y ikki tish bo'lib qoladigan bo'lsa, aka, $1000 atrofida qo'yda. Bundan ham qimmat bo'lib ketadi aka. Bu qo'ydi qaranglar. Haqiqiy zo'rini ishqiboziga. Xo'p, Akmaljon, bo'yi 85, o'zi 90 ga yaqin, Akmaljon, qo'ylar. 85 plyusga olishaveradi, 85. 85 ga olishaversin, ha? Plyusi bonus. Plyusi bonus, haqiqiy, gap yo'q. Bularni ham, Akmaljon, xudo xohlasa narxini yengil chiqaramiz. Narxini Islom Yarim soat, 1 soat qolmay kimga nasib qilgan bo'lsa, olib ketishadi. Narx har doimgidek arzon arzon chiqaramiz. Gap yo'q, uka. Xudo xohlasa zo'ri. Qo'ylar qaranglar. Sifatiga bitta shaytiga laykni bosing, aka, sizdan boshqa narsa kerak emas. Shu layk, bitta laykingiz, aka, bizni mashhur qilib yuborish hech gap emas. Mana shu kanalimizni rivoj uchun, akalar, kanalni kuchaytirib yuborishga hissangizni qo'shgan bo'lasiz. Bitta laykni bosib qo'ying, pul olmaydi, vaqt olmaydi, akalar. Bitta tugmachamdan hal bo'ladigan narsa. Va xolasa mana. Qo'ldan kelgancha shunaqa zo'rlaridan, akalar, mana shu ukamiz bilan обзор qilib turamiz, davomiy bo'ladi. Davomiy, xudo xohlasa bu yog'i. Gap yo'q, akalar, mana. Faqat zot yo'nalishiga har xildan aytaveramiz. Qanaqasidan so'rasa olib kelaveramiz. So'raganidan chiqadi mana shu kanalda. Kommentariyaga yozib qo'yishaversin. Menga aynan qo'y kerak desa olib kelib beramiz. Gap Qaydan yo'q. bo'lsa ham. Gap yo'q, uka. Xudo xohlasa xalq xizmatida charchamang. Bo'ldi, buni narxini ayt. Birinchi partiya 7 million 800 dan chiqardikmi? U qo'ylardan kam emas, ko'rib turibsiz. Ha, bularni ham shunaqa chiqaraman deyapsizmi? Undan ham past chiqaraman. O'tib beraman bu safar. Partiya past bo'lib chiqaveradi. Chiqaveradi. Qancha o'tib berasiz? 7,5 dan, Islom aka. 7,5 dan? 7 million 500 ming so'mdan. Narigilardan 300 mingdan kam chiqadimi? 300 mingdan kam. Dangal kam chiqarmoqchi bo'lsangiz, нормальный kam chiqarib bering, Akmaljon. 300 mingdan Yana kam chiqaraman. Endi kam chiqaraman deb kam chiqara olamanmi? Kam chiqarasiz. Ha, bo'ldi, qoldi beringda. 100 mingdan o'taman yana. 400 mingdan kam bo'ladi narigi partiyadan. Ha, 400 ming so'mdan kam. 7 milliondan bersa-chi? Unda вообще kam bo'lib ketadi-yu. Yo'q, kam bo'lmaydi. Bo'pti, 7 million 100 dan bo'lsin, kam bo'lmaydimi shunda? Yo'q, Islomjon aka, unda Qanchadan bo'lsin? Bo'ldi. Gapiring. 500 mingdan kam berishadi narigi birinchi partiyada. 500 7 million 200 ming so'mdan pul berishadi. 7 million 300 dan, Islom aka. 7 million 200 ming so'mdan obunachilarimizga Kanalga obuna bo'lib, otangga rahmat deb qo'ysin mana. Gap Bor yo'q. aka. Uchinchi partiyaga, Islomjon aka, ayiq bilan birga yurgan qo'ylar keldi. Ayig'i bilan birga yurgan. Ayiqdan ham polvoni keldi. U qo'yni qaranglar, akalar, yo'g'on. Aydab aydab yo'g'on. Polvonligini qaranglar. Rangi ham xuddi boshqachasi, Islomjon aka. Zo'ridan, ha? Garbanovskiy. Bir donami soni? Bir donami son? 12 dona. Faqat shunda Ha, bu yoqda sherigi ham keldi, akalar, mana. oq bosh Qo'ydi qaranglar. Qo'yavering. Tishini ko'rsatadi. Real bo'lib ketsin mana. Ikki tishdan to'rttaga ham yor o'tibdi. Endi yorgan. Bu shunar sherigi ham o'zi shuni. Bir xil, ha, ikkosi ham. Bir xil. Akalar, mana qo'ylarda qaranglar. Janavarlar. Bo'g'ozmi, Akmaljon, bular? Ikkovi ham yetugi bo'g'oz solgan, Islomjon aka. Yettiga ikkosi ham. Bo'ylarichi, bo'ylari? Bo'ylari 85. 85 ga. 85 ga olishaveradi bularni. Plyus minusi bor bularni. Minus minus bor, 1-2 santimetr endi. U yoq, bu yog'i. U yoq, u yoq. Janavarlarni qaranglar, akalar, yirigligini. Bo'ladigan narsalar, Islomjon aka. O dumba разрез lar o'zi, o akalar. Yillar ko'rinyapti janavarlar, ikkosini ham. Yillar tashlayotgan, Akmaljon. Xudo xohlasa puliga oqil uradigan narsalar. Xudo xohlasa, Islomjon aka, arziydi, xudo xohlasa. Olgan odam Gap uni yo'q. baraka topib, rahmat aytadi, Xudo xohlasa. Qo'ylar umuman beg'am ekan, ha, qo'rqmaydi. O'sha uyda xonadonni qo'y adashmasam. Xonadonda yurgan qo'y. Odamdan cho'chimay qarang, yoningizga ham kelyapti. Janavarni qaranglar. Hurkagan emas mana, qarang. Janavar. Haqiqiy zo'r ekan buni qo'y demak, akalar, belini qaranglar. Yo'g'onligini. Yuvosh yuvosh soluvlar, jonivorlar. Janavar. Va hozir yeb ichishlari zo'r. Yeb ichishi zo'r, Islom aka. Ikkinchi qorin ekan ikkosi ham. Ikkinchi qorin ikkovi ham. Gap yo'q, uka. Xudo xohlasa, zo'rlarni olib kelishga to'xtamang. Akalar, qo'ylarimiz kallani yegib olyapti ushlamasak. Jonivorlarni qaranglar. Haqiqiy gigant degani shu Akmaljon. Islomjon aka, mana qo'yni qarang. O'ta Mashalloh. Polvonida haqiqiy bo'ladigan variant. Jonivorni qo'yni qaranglar. Bu kashtani ham o'ta zo'r ekan, Akmaljon. Bir xil aka, Islomjon aka. Haqiqiy zo'r. Dumba разрез lari o'ta ham kelib akalar, mana tikka. Nima, qarang, jonivor. Bugungi kuni qaranglar jonivorlar. Ha, Polvon qo'chqorni damini beradi, xudo xohlasa. Ancha muncha qo'yni ko'tiga tepada. Garbonoslari ham uni qo'ydiki, vaqtga yo'lgan ekan. Haqiqiy zo'r ekan. Gap yo'q, akalar. Qo'ylar olishsin. Qo'y zo'rini olaman degan ekan, odam aloqa chiqsa, ish bitadi. Telefon qo'y olaman deb telefon qilishsin. Ish bitadi. Hammasini bitirib beramiz. Qo'ldan Gap yo'q. kelgancha. Xo'p, uka, buni aniq qilmasdan narxini ayting. Islomjon aka, bular narxini 7,5 dan deymiz. 7,5 dan. 7,5 dan. Kamichi? Kamini ozmoz o'tib ham beramiz. Ozmoz kami bor a? Ha, xayri bor. Nechi pul kami? Kamiga 100 mingdan kam bersak. 200 ming so'mdan, 7 million 300 ming so'mdan bularni ham chiroyli qilib, arzon qilib chiqaraylik, xudo xohlasa. Kam bo'lib ketmaydimi? Kam bo'lmaydi. Arzon bo'ladi. Bo'ldi. 7 million 300 ming so'mdan, ha. Islomjon aka, Aloqa chiqsa, telefon qilishsin, ishlari ish bitadi. Xudo xohlasa, akalar, aloqa chiqaverasizlar. Keyingi partiyaga ham, akalar, zo'rlar bor. Aloqada bo'lib, kuzatib, layk bosib, obuna bo'lib tursalaring, xudo xohlasa, yana zo'rlar yana chiqaveradi. Gap yo'q, akalar, mana. Layk bosib, obuna bo'lib qo'yinglar. Uchinchi partiyamizga, to'rtinchi partiyamizga yana ham noyobidan, Akmaljon. Yana ham noyobidan, Islomjon aka. Pulichi? Puli undan ham noyob. Ha, gap yo'q, uka. Zo'ridan, xudo xohlasa. Zo'r ishqiboziga jonivorlar. Zo'r narxi ham zo'r bo'ladi. Qorinni qaranglar, akalar, ikkizakchi qo'yga o'xshaydi, bu jonivarni qonni. Uchovi ham yetuk bo'g'oz sovuq. Qo'ylar suyagi o'ta zo'r ekan qo'ylarni. Jonivorlar. Yirik yirik suyagi buzuq. Shu go'shtga boqsangiz ham, akalar, нормальный tarozini tutillatib yuboradigan variantidan. Qo'ylarni qaranglar, orqalari ham kevorgan ekan jonivorlar. Har tomonlama zo'r. Har tomonlama zo'r. Yoshlari ham zo'r. Yosh qanaqa? 4 tishdan 6 tishga chiqar. Akalar, qo'ylarga qaranglar. Bitta e'tibor bir laykni tirs etish, shu paytgacha bosmagan bo'lsangiz ham bosib qo'ying. Xudo xohlasa, narxini sindiraman deyaptilar. Xudo xohlasa, akalar, ana shu ukamiz har doim arzon chiqaryaptilar. Hamma rahmatini aytyapti, xudo xohlasa. Qo'ylarga qaranglar, akalar. Jonivorlarda ozgina charchoq bor ekan, Akmaljon. Hammasi suzilib, suzilib turib kallasini egib olib. Xo'p, bo'ybasini nechaga beramiz, Akmaljon? Islomjon aka, 85 плюс минус. 85. Mol endi 83 84 chiqib qoladi. 80 плюс ga olishsin buni. 80 плюс ga olishaveradi. 1-2 santimetr nari beri. Mana shu qo'yni qonni ikki tomonga tashlan ekan. Bo berib qolsa, ikki zaxt qilib berishi ham mumkin. Bilmaydi endi. Gap yo'q. Xo'p, Akmaljon, yeb ichishlari zo'r. Yeb ichishi. Yoshchi, yoshi. Yoshini aytadi, 4 tishga chiqaryapti. 4 oltiga chiqaryapti, ha? Jonivorlar Cho'g' ham turishini yosh qarang. narsalar. Bir-biridan yosh emas. Jonivorni qaranglar. Xo'p, Akmaljon, narxini sindiring buni. Narxini, Islomjon aka, 7,5 deyaman yana. Birinchi partiya, ikkinchi partiya, uchinchi partiyalar 7 million ustida qo'ydik, ha. Uchinchi partiya ham videoni oxiricha ko'rgan odamni bor mana. Ha. Videoni oxiricha ko'rsin dedimmi, 7 milliondan o'tib ham beraman bu. 7 million o'tib ham berasiz. O'tib beraman. Qancha o'tib berasiz? 100 mingdan kam berishsa, 100 mingdan, hammasi 200 mingdan kam bo'ldi. Bu ham 200 mingdan kam bo'lsin. 78 danmi? 68. 68 dan. 6 million 800 dan bir joyga olg'inga bor aka. Qo'ylarni qarang. Obuna bo'lishsa bo'ldi. Gap yo'q. Uka, arzon bo'ldi. 6 million 800 ming so'mdan ayda bayda yo'q bunaqa qo'ylar. Qo'yni qaranglar, akalar. Jonivorlar. Xudo xohlasa, mana shu arzonchiga aloqa chiqaverasizlar. Kanalga yangilik qilaylikmi? Qo'lni beringda, jahlim chiqdi. Obuna bo'lmagan bo'lsa, obuna bo'lsa, yana 100 mingdan o'tdim. Gap yo'q. Yana 100 ming o'tdingiz. Yana- Tiyarmi yarmasa? Yo'q. Qanchadan bo'ladi? 6 million 700 ming so'mdan. 6 million 700 ming so'mdan, akalar. Qayerda beradi shuni? Qo'yni qaranglar. Jonivorlar. Xudo xohlasa, mana, akalar. Kimga ma'qul kelsa, aloqa chiqaveradi. Aloqaga chiqishaversin. Kimga ma'qul kelsa, chiroyli qilib ishlarini bitiramiz, akalar. Mana shu yerda xaridorlar ham aylanib yurishibdi kuzatib. Qo'ylar qaranglar. Laykni bosgan odamdan Alloh rozi bo'lsin, obuna bo'lganlari ishlariga Alloh omadini bersin, rivojini bersin. Kimga shunaqasi kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar, aka. Layk bosib, Kuzatishda davom etib, kanal o'zimizniki. Kanal o'zimiz. Yangi. Yurgizaveramiz, yangi. Xudo xohlasa, davomiy bo'ladi. Shu bilan tugatib qo'yamiz. Videolarni kuzatib, laykni bosib, kommentariyani portlatib yuborsa, Zo'ri kerak bo'lsa, mana shu kanaldan topishadi. Zo'ri kerak bo'lsa, chiqaveradi Islomjon aka. Gap yo'q. Uka, barakasini bersin. Olganga ham, sotganga ham. Alloh barakasini bersin, aka. Allohga chiqarasizlar.